Sen okşayın mı böyle? Kıramadım beş para etmedi. Sen kişi? Mihal topşırganım hem yok. Yakşıra üniversiteden topama yapma. Usat bar ki. Usat? Hı? Bu Fan va texnologiyalar universiteti va bu yerda xalqaro standartlarga javob beradigan sifatli ta'limni professional o'qituvchilardan olish mumkin. Universitet 2022 yılda tashkil etilgan bo'lib, hozirgi kunga qadar 18 yo'nalishda ta'lim berib kelinadi. Bular: boshlang'ich ta'lim, maktabgacha ta'lim, bank ishi, moliya va moliyaviy texnologiyalar, turizm va mehmondo'stlik, tarix, xorijiy til va adabiyoti, iqtisodiyot, psixologiya, buxgalteriya hisobi, logistika, dasturiy injenering, kompyuter injeneringi, maxsus pedagogika, o'zbek tili va adabiyoti, matematika, arxitektura va ijtimoiy ish. Ushbu yo'nalishlardan birini tanlab, 3 ta ta'lim shakli, ya'ni kunduzgi, kechki yoki bo'lmasam sirtqi shaklda o'qishingiz mumkin. Shuningdek, quyidagi 6 ta magistratura mutaxassisliklari ham mavjud. Kontrakt narxlari ham qimmat emas. Aksincha, boshqa universitetlarga qaraganda arzonroq. Ya'ni 7 million 900 ming so'mdan boshlanadi. Hozirgi vaqtda universitetlar tobora ko'paymoqda, ayniqsa xususiy universitetlar. Oxirgi ma'lumotlarga qaraganimda, o'sha ro'yxatda 72 ta xususiy universitet bor edi. Endi bu yer ham xususiy universitet. Bu yerga keladigan abituriyent nima uchun yuzatib tanlash kerak? Ya'ni qanaqa afzalliklari bor? Fan va texnologiyalar universitetining abituriyentlar uchun, professor o'qituvchilar uchun ham qulayligi va juda bir yaxshi ijobiy tomonlari bor. Masalan, birinchi ijobiy tomoni Fan va texnologiyalar universiteti professor o'qituvchilardan ta'lim olgan talabalarimiz ulkan bir yutuqlarni qo'lga kiritishyapti. Respublika miqyosida Zakovat intellektual olimpiadasining yakuniy reytingi bo'yicha 5000 dan ortiq ball to'plab birinchi o'rinni egallashdi. Bu yerda biz e'tirof etishimiz kerak, nima uchun abituriyentlar Fan va texnologiyalar universiteti mana shu universitetni tanlashi kerak. Men o'ylaymanki, mana shu intellektual salohiyat yoshlarimizning intilishi bu abituriyentlarning bir nima deydi, shu universitetga qiziqishiga sabab bo'lyapti. Kirib kelganda shinam auditoriya va malakali professor o'qituvchilar dars beryapti. Yana bir afzallik tomonimiz borki, bu ham bo'lsa, birinchi kursdan boshlab talabalikka qabul qilindimi, o'sha talabalarimiz birinchi kursdan boshlab amaliyotga bora boshlaydi. Amaliyot bu qanday jarayon? Bank ishi sohasi bo'yicha mutaxassis bo'lmoqchi bo'lgan bizda ta'lim yo'nalishi talabalarimiz banklarga borib amaliyotni o'taydi. Demak, biz amaliyotni borib korxona tashkilot muassasada o'tagan talaba bilimi, tajribasi albatta nazariy, faqat nazariy bilim olgan talabaga nisbatan yuqori bo'ladi. Universitet ochilganiga 2 yil bo'lganiga qaramasdan, hozirgi kunda 5000 dan ortiq talaba bu yerda ta'lim olyapti. Ularga esa malakali professor o'qituvchilar universitetdagi sharoitlardan foydalanib, sifatli ta'lim berib kelyapti. Mana Bahodir Anorov, moliya va moliya texnologiyalar ta'lim yo'nalishi 2-chi kurs talabamiz. Bu shogirdimiz Zakovat intellektual klubimiz bor, mana shu klubni ham a'zosi. Prezidentimiz tomonidan medal bilan taqdirlandi. Bu kelajak bunyodkori degan medalni sohibi bo'ldi. Albatta, bu prezidentimiz tomonidan e'tirof etilishi bu yoshlarning intellektiga yurtimizga berilgan baho deb hisoblayman. To'garaklarni biz talabalardan so'raymiz. Qaysi biriga ko'proq qiziqishsa, o'zlari xohishi bo'yicha kiradi to'garaklarga. Jang akademiyasi ham talabalarning xohishi irodasi eng yuqori, o'sha anonim so'rovnomada eng yuqori natijaga erishgan, ular xohlayapti axborot texnologiyani xohlaymiz egallashdi, zamonaviy bilimni deb va xorijiy tillarni o'rganishni xohlashyapti. Shuning uchun ham mana shu ikkita soha bo'yicha asosiy shu ikkita tarmoq bo'yicha Jang akademiyasi faoliyatini universitetimizda tashkil etilgan. Mana shu akademiyada mahallada yurgan yoshlar ham kelib bemalol o'qishlari mumkin. Demak, nafaqat talabalar, balki nafaqat talabalar. Talabalar kelyapti, o'zini ukanisini olib, jiyanini olib kelib, o'qib birgalikda bilimini oshirib ketadi. Bepulmi shunda? Bu yerda bepul kurslari ham bor, imtiyozli kurslari ham va pulli kurslar ham bor. Hamma xonamiz zamonaviy o'sha kompyuter va texnika jihozlari bilan jihozlangan. Bizdagi hamma o'sha universitetimizda xonalarda proyektorlar, kompyuterlar bor. Demak, ayrim universitetlar, misol uchun, ilgari ham biz o'qigan paytlarimizda orzu qilar edik shunaqa sharoitni. Mana hozir yoshlar bu sharoitlarga erishib turibdi. Universitetni bitirgandan keyin qanaqa diplom beriladi? Universitet bitiruvchilarga o'qishni tamomlagandan keyin O'zbekistonda tan olinadigan davlat namunasidagi diplom beriladi va bu bilan istalgan xususiy korxonaga yoki davlat idorasiga ishga kirish mumkin. Qolaversa, universitet bitiruvchi talabalarga ish topishda amaliy yordam
ko'rsatadi. Universitetda avgust oylarida maxsus olimpiada tashkil etiladi. Unda g'olib bo'lgan ishtirokchilarga grant o'rinlari ajratiladi. Shuningdek, stipendiya olish ham mumkin. Buni universitetda har semestrda rektor stipendiya talovida ishtirok etib olsa bo'ladi. Xalqaro hamkorlik aloqalarimiz bu yerda rasmlari ko'rsatilgan. Biz universitetimizda faqatgina o'sha dars jarayoni bilan cheklanib qolinmayapti. Xalqaro miqyosdagi universitetlar, hattoki o'sha xalqaro mingtalikka, 300 talikka kiradigan universitetlar bilan biz shartnoma imzolaganmiz. Amerika Qo'shma Shtatlari, Belarusiyadagi va Xitoydagi universitetlar bilan biz shartnoma imzoladik. Mana shu shartnomalar mana rasmda ko'rib turibsiz, xalqaro konferensiyalar va xalqaro o'sha memorandumlar biz imzoladik. Men o'ylaymanki, bu shartnomalarni talablarida biz talabalarimiz faqatgina bizning universitetimizda o'qishmaydi. Ma'lum bir bosqichda borib, kelajakda magistratura mutaxassisliklari bo'yicha xorijda ham amaliyot o'tib kelishlari mumkin va ular o'qishlari mumkin. Albatta, o'zlarida iqtidor va o'sha xohish bo'lsa bo'ldi. Mana shu ko'rib turganingiz Fan va texnologiyalar universitetining faollar zali. Bu faollar zalida ko'proq ma'naviy-ma'rifiy tadbirlarni, shonli sanalarni shu yerda, katta bayramlarni shu yerda o'tkazamiz. Endi 535 ta o'rindig'i bor. Bu yerda kunduzgi ta'lim shaklidagi talabalarimiz hammasi sig'adi. Talabalar teatr studiyamiz bor. Mana shu talabalar teatr studiyasi kelib bu yerda masalan yaqinda To'da degan spektaklni qo'yishdi. Yoki bo'lmasa o'tgan kunlar spektaklni mashg'ulotlarni shu yerda olib borishdi-da. To'da degan spektaklni qo'yishdi. Mana shu yerda talabalar o'zini iqtidorini o'zini tengdoshlariga ko'rsatishdi. Talabalar, men o'ylardim ilgari teatr desa talabalar e'tiborsiz qarashadi degan fikr bor edi, lekin adashgan ekanman. Universitetda o'qish uchun qulaylik va afzalliklar yetarlicha. Misol uchun, chet tilini bilish bo'yicha malaka sertifikatiga ega bo'lganlarga kontrakt narxidan 15% dan 30%gacha chegirma qilib beriladi. Shuningdek, talaba bo'lgan er-xotin va yaqin qarindoshlar uchun ham har biriga kontrakt narxiga 10% chegirma mavjud. Fan va texnologiyalar universitetimizda qabul jarayonlari joriy yilni 5-iyuldan boshlab rasman boshlangan. Offline tarzda, demak, bevosita abituriyentning o'zi universitetga tashrif buyurib, qabul komissiyasidan konsultatsiya va materiallar maslahatlarini olgan holda universitetning o'zida bevosita hujjatlarini topshirish imkoniyatiga ega bo'ladi. Onlayn tarzda hujjat topshirishimiz, demak, qabul.usat.uz platformamiz bor. Demak, o'sha platformaga tashrif buyurgan holda, ya'ni kirgan holda, xo'p, demak, elektron tarzda hujjatlarini taqdim etishi mumkin bo'ladi va qabul komissiyasi tomonidan tegishli hujjatlar qanoatlantirilsa, qabul qilinadi hujjatlar. Xo'p, demak, barcha abituriyentlarimiz uchun eslatma sifatida aytib o'tishimiz mumkinki, joriy yilning avgust oyida 20-avgustdan 31-avgustga qadar, demak, universitetimizda fan olimpiadasi tashkil etilib, bu olimpiada doirasida yana 50 ta grant o'rni ajratganmiz. Barcha abituriyentlarimiz ushbu tanlovda kutib qolamiz. Bu qanaqa bo'ladi? Xo'p, demak, grant tanlovlari hozir fundamental fanlar kesimida ajratilgan, ya'ni matematika, ingliz tili, ona tili adabiyot fanlari kesimida, demak, 50 ta grant berilib, o'sha fanlarga tegishli bo'lgan ta'lim yo'nalishlari kesimida o'qish imkoniyatiga ega bo'ladi abituriyentlarimiz. Qulaylik va imkoniyatlarga boy, kontrakt narxi ham qimmat bo'lmagan universitetda sifatli ta'lim olishni xohlasangiz, bu universitet aynan siz uchun.